Selamun aleyküm aziz vatandaşlar. 12. noyabr 2022 yıl mana Toshkentdan Primoy Moskvaga reysimiz chiqib ketdi. Avtobusimizda 27 ta odam bor. Zaratchiklar ishlayaptimi yo'mi avtobus? Ha, ishlayaptimi? Ha. Pechkasichi, pechkalar yaxshi ekanmi? Ha. 27 ta odam bor mana avtobusimizda. Yo'lovchilar hammasi shu ekrandagi nomerga bemalol bog'lanishlari mumkin. Vajdani topdiz, olib yursiz. Bu sizlarga. Aziz vatandoshlar, bemalol shu ekrandagi nomerga bog'lanishlari mumkin.